Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar uchun to'rttasi bitta набор ni ko'rib chiqamiz, akalar. Ko'rishinglar mumkin, akalarim, 48 vatli batareykasi bo'ladi. Шуруповёрт imiz 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. Bu отдельно sotilganda где-то 400 ming so'm, 500 ming so'm sotiladi, akalar. Bundan tashqari гайковёрт imiz bor, Leshon brendida 108 vatli, akalar, 48 vat emas. 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. Мыс отмотка li, baquvvat narsa, akalar. Bundan tashqari 125 vat, 125 millimetrli болгарка miz kelgan, ko'rishinglar mumkin, 108 vatli bo'ladi. 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. Bu отдельно sotilsa где-то 500 ming, 600 ming sotiladi, akalar. Bundan tashqari 108 vatli perforatorimiz bor, ko'rishinglar mumkin, 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. Xo'p, akalarim, bu отдельно sotilsa где-то 400 ming, 500 ming atrofida sotiladi. Sizlar uchun bizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Nima sababdan? Atigi 950 ming so'm emas, 930 ming so'm qilib beraman sizlar uchun, akalarim. Просто bizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bu общий mana shu to'rttasi bitta набор imiz 1 million so'm, 1 million 100 ming so'm sotilgan vaqtda biz sizlarga 930 ming so'm qilib beramiz, akalar. Bizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan tashqari, akalarim, mana shunday komplektda mana shunday narsalar bo'ladi. Ikkitadan akkumulyator зарядка qiladigan asbob uskunalari bor, akalar. Kimga shunaqa to'rttasi bitta набор kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor, 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, akalar.